14 dan o'tib beramiz deyapti. Istalasi bor, yeb ichishlari joyida. Описания larda yozib qo'yamiz. Bunisi ikkinchisi. Aka, bunisi nechi narx so'rayapsiz? 19 deyapmiz. 19. Ozgina kami bor. Kami bor, yeb ichishlari joyida. Ishtahalari yaxshi moldi. Описание nomerlarni qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz. Molimizni 17 qilishibdi, akamiz jicha picha qo'shilsa beraveramiz deyishyapti. Yeb ichishlari yaxshi, ishtahalari joyida. Oqtepa mol bo'lsa 10 kunga to'g'ri garantiya qilib beraman deyapti akalar. Yeb ichish ishtahalariga to'g'ri javob deyapti. Endi boraman. Kichkinasini 7 million qildi. 7 million. Bozor qilibdi mana shu molimizni. Oqtepa mol bozori. Yeb ichishlari joyida, ishtahalari bor. O'rtachalarni 8 milliondan qildi. 8 milliondan aytyapti aka. Qiziqqanlar so'raveradi, nomerlarni описание ga yozib qo'yaman akalar. Starali, chiroyli mollar. So'raydi deyapti. Otako'l Oqtepa bozori. 33 qilishibdi. Mol bozordan. Okay, let's go.